assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni tomosha qilib turgan aziz tomoshabinlar agarda qo'lingiz bo'sh like bo'lsa layk bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yasiz mana hozirgi bu sharsharamiz farg'ona viloyati quva shahrida joylashgan al farg'oniy muzeyiga qilingan eng katta sharsharalardan borganlar <laughs> <brady, turgalar>. biladi ko'rganlar <laughs> ho'p bu sharsharamizga yetti xildan oshiqroq tosh ketgan turlari yetti xil turdagi toshlardan ketgan tabiiy toshlar hammasi toshlar o'zimizda bor joylarini bilamiz bo'lsa shunaqa katta sharshaalar ham qilinadi agar joyiz katta bo'lsa hop bu sharshanamizni endi hozir sharshanamizni orqa tarafida mana ko'rib turibsizlar bu muzey bo'lganligi sababli keyin shu muzeyga kelgan sayyohlar uchun xonalar qilingan kanalimizdan uzoqlashmanglar yana xudo xohlasa sharsharalarimizni sizlar uchun taqdim etamiz barcha ma'lumotlarni shu nomerlarga telefon qilib olishinglar mumkin